Zot Azimov degan birodarimiz savolim bor edi. Men Moskva shahrida ishlayman. Bu yerda biz bilamiz tovuqlar apparatlarda so'yiladi. Shu tovuq go'shtini yeyish halolmi? Iltimos javob bering debdilar. So'yilishlikdagi e'tibor qaratiladigan narsa. Birinchisi, Allohning nomiga atab so'yilishligi kerak. Ya'ni Allohdan boshqani nomiga atab so'yilgan narsa harom bo'ladi. Shuning uchun ahli kitoblar o'zi Allohga iymon keltirishgan yahudlar ham, nasorolar ham. Avvalda butun shu so'yiladigan narsalari o'zlarining kitobiga muvofiq, ya'ni Tavrotda, Injilda ko'rsatilgandek faqat Allohning nomiga atalar edi. Ya'ni shunaqangi Allohning nomiga ataydiganlar Yahud bo'lsin, Nasoro bo'lsin, musulmon bo'lsin, Allohning nomiga atab so'ysa halol bo'ladi. Endi musulmon bo'lsin, Yahudiy bo'lsin, Nasroniy bo'lsin, Allohning nomiga atamasdan so'ysa, so'ygan narsasi halol bo'lmaydi. Allohning nomidan boshqasiga atab so'ysa, albatta bu narsa aniq haromligi ochiq. Ya'ni qaysi birini so'ysa ham, hatto musulmon so'ysa ham. Endi ikkinchisi, musulmonlar so'yayotgan bo'lsa-chi, bismillah, Allohu akbar deb o'sha mo'min odam tarafidan qilinayotgan bo'lsa desa, shu yerda ba'zi bir holatlari bo'ladi. Masalan, apparatda so'yishlikda ba'zilar o'sha yerda umumiy qilib bismillah deb aytib so'yadi. Yo bo'lmasam ba'zi joylarda shu men surishtirganimda o'sha bismillah deb haligi so'yib turadigan apparatlari bo'ladi degan. Endi musulmon yurtlarda islomga muvofiq so'yishayotganda shuni qilishadi. Endi Moskvadagi siz aytayotganda qaysi holatda so'yayotganini o'rganish kerak. Birinchi, kim so'yayapti uni? Va o'sha Allohning nomiga atab so'yilayotgan narsalarmi yo boshqami? Buni surishtirish kerak bo'ladi. Agar shu narsalari muvofiq bo'lmasa, ularda so'ygan go'shti yeyilmaydi. Endi musulmonlar bismillah Alloh deb turib apparatlarida so'yayotgan bo'lsa, so'yayotgan narsasini apparat bo'lishligi yo bitta bittadan ushlab so'yishligini farqi yo'q. Ya'ni shariatga muvofiq so'yish kerak. Ya'ni o'ldirib, hali tok bilan urib o'ldirib, keyin kallasini olib qo'yadigan yo shunga o'xshagan narsalarni qilmaslik kerak. Shariatda shu qon chiqarib, bo'yin tomiri uziladi-da, shu qon chiqqandan keyin shunday holatda so'yiladi. Mana shu narsalarga rioya qiladigan bo'lsa, u go'shtini yesa bo'ladi. Lekin unaqa qilmasa yo gumonli bo'lsa, undan tiyilinglar.